kelyapti, shunga tarafda ko'rilyapti. Hammalariga tavsiya qilamiz. Anjom pechka. Texnologiya. Bu mana harakasi bu. Duxovkalar issiqda haydab beradi. Bu uy ichida kichkinalik qilyapti. Isitish uchun katta uy bo'lish kerak ekan. Kam yog'orasizlar. Mana endi baqa inalik kelasizlar. Oldidan mana bu oldi tarafi. Mana o'tni yonishini mana ko'ringlar. Shu jindek o'tin solganmiz, shu bilan issiq. Bu ham kichkinalik qilyapti. 7 ga 7 bo'lsa ham nihoyatda effekti zo'r bo'lar ekan. Like bosib bizga nima qilaverasizlar? 215 54 04 shunda o'zi chidab bo'lmay qoldi. Qishki mavsum o'tga yog'ing, mazali qishda o'tkazing. Biz bilan birga bo'ling. Mana shu pechkalarimiz qog'ozni bitta yog'asida o'chirib turib tutunni tortkizing. Tutunni tortkizishni mana nimalarni ko'rsatamiz. Biz ishimiz toza, halol bo'lishi uchun hamma yo'qlarni Ada o't pechka qilsa. Mana ketishini ko'rib turibsiz. Mana misol mana buni ko'ringlar. O'chiring qog'ozni, o'chiring. Tortyapti o'shaqa. Ko'ryapsizmi mana? O'chiring qog'ozni tutib ko'rinadi. Mana ana tutun tortishlarini ham ko'ringlar. Biz hamma ishimiz toza, pokiza ishlar bo'ladi. Mana alangani tortishini ham ko'raveringlar. Mana. Texnologiya. Mana hurmatli obunachilar, kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, Salohiddin nomerlar qoldiramiz, bemalol murojaat qilaverasizlar. Videoga like bosib, kanalga yangilar bo'lsa, obuna bo'lasizlar. Bog'dod. Qurish nimalari Bog'doddan. Ustalar, mutaxassislari shundan. Qurilgan joy o'qchi.